Mental live hoşida 28 may kuni Ozodlik kanaliga video murojaat qilgandim. Aslida menga ko'p qavatli uylardan beriladigan bo'lgan boshlang'ich to'lovlarimiz o'tgan. Men kottej uy olish maqsadida shunday murojaat qilgandim. Adashdim. Hozirda ijtimoiy tarmoqlarda har xil men haqimda turli bo'xtonlar tarqatilyaptikan. Men ashularga qarata aytamanki, shunday gap so'zlarni to'xtatinglar. Meni qizim uyimda turib, mashi uyda turib intervyu bergan. Chiroyli so'zlar bilan gapirgan. Kimdir bizga ko'p qavatli binolar beriladi degan, bunday chiroyli uylarga chiqqanimizdan biz xursand bo'lganmiz. Kimidir gapiga kirib, meni qizim esi yo'lik qilib qo'ydi. Biz hozir biz hech anaqamiz yo'q, e'tirozimiz yo'q hech kimga. Meni qizimni nomini sotib, har xil gaplar qilib, bo'xton yog'dirayotgan bo'lsa, hech kim ishonmasin bunga. Meni qizimni nomini sotmasin hech kim. Bu hamma javob beradi unaqaga. Meni qizim mana chiroyli bo'lib uyda o'tiribdi, fabrikada ishlaydi, o'zini ishiga o'zi javob beradi. Mana mo chiroyli uyda o'tiribmiz, men xursandman. Endi bu o'tirganimdan ko'rolmaydiganlar ko'p bo'lar ekanda, qizimni nomini sotmasin hech kim. Va qizim chiroyli bo'lib xudo xolasa bino 3 xonali uylarga chiqarib qo'yamiz deyap, uyi bitiyapti. Xudo xolasa chiqib ketadi. Unaqa bo'xtonlarni yog'dirmasin meni qizimni nomini sotishib.